Qatga ketyapsan? Dugonalarim oldiga. Uchrashuvimiz bor. Kimdan so'rading? Nima? Kimdandir so'rashim kerakmi? Ha, eringman sani. Erim bo'lsangiz nima qilibdi? Haqqingiz yo'q. Chunki mahrda ham hal berganingiz yo'q. Sabr qilib tursang olib beraman hammasini. Qancha sabr qilaman? 3 yildan beri sabr qilib kelyapman. Dugonalarim erlari tagiga mashina olib bergan. Qo'sha-qo'sha dang'illama uylari bor. Bo'pti, yur, olib borib kelaman. Nima? Qayerga olib borasiz? Men bilan bormoqchimisiz? Ha, o'zim olib borib kelaman. Dugonalarimni oldida sizdan umuman uyalaman. Kiygani kiyimingiz yo'q. Arangiz. Arangiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom.